после этого ты ничем меня уже не удивишь. Yaqinlaringizga ikki dunyo foydasi tegadigan sovg'a hadya etmoqchimisiz? Unda sizga ushbu Qur'oni Karim naborini tavsiya qilamiz. Ushbu naborimizda Qur'oni Karim, mushk ambar, zamzam suvi, avtomobil uchun Qur'on kitobcha, 99 talik xushbo'y tasbih, 33 talik toshli tasbih, elektron tasbih, yumshoq joynamoz. Bularning barchasi bor yo'g'i 349 ming so'm. O'zbekistonning istalgan shahriga dostavka xizmati mavjud.